بولم خوش نما بولده ایتیما نما دده ایلیار ایلیار جانم بالم اون حقیق مگه نیش این آج ایلیار آنسه اون اوز خاله که خوی اوز یکی لباسن داده بولد خطول دیس این دو یکی تیوی سنگیز بولدم جواب بیرمان شنا قدین یخش بوده قلدگن اشلرم کوپ ایب گیدده فقط اشکه چکمه ایتورسیز شرط شو چونکی تالقش ممکن ایمس مایله سازیز بولمسن کیوم بوسیزم دکتر دیگن نامیز بار خوب دید درمانده دادا من راست نایگیب من راست ماده اوچون ایمس من برکتیشمی آخرگی یتکزی کیم بطل لیدم آلما همیشنی تاخرگی تابشرمان بو یاش تکلیف Endi siz dam oling. Tohir ishlasin. Shunda bizga ishingiz tushmaydi. Mayli. Ovqatlanish tartibiga amal qiling, dada. Uzr, doktor. Qabulga bemor kelgandi. Ahvoli og'ir ekan. Sizni so'rashyapti. Men hozir. Yo'lga tushsangiz yaxshi bo'ladi, dada. Mayli. Rahmat.
Oralardan nima o'tganini bilmadim-u. Bahor to'y kuni ishlamayman dedi. Dilso'zxon bundan jahli chiqdi. U shartnomani buzamiz dedi. Shunga oldingizga kelgandim. Biz bir sohada ishlaymiz. Orada tushunmovchilik bo'lmasin dedim. Nima? Bahor bankda ishlamayaptimi? Nima, siz Bahorni taniysizmi? Ha. U ko'z oldimda katta bo'lgan. Onasi shu yerda idish yuvuvchi bo'lib ishlardi. Tushunarli. Endi tushundim. Uzr. Siz meni yaxshi bilasiz. Hamisha halol va birovni norozi qilmay ishlayman. Men bunday vaziyatda restoranimda to'y bo'lishini xohlamayman. Meni kechirasiz. Men sizni tushundim. Ha. Mana buni Dilso'zxonga berib qo'ysangiz. Nima bu? Dilso'z Bahor ish haqini tashab ketgandi. U olishni ham, ishlashni ham istamadi. Marhamat. Yana bir bor usul. Mayli, sog' bo'ling. Kim chiqardi buni? Tinchlikmi? Yo'q, hech narsa. Sen ketib ber. Kerak bo'lsa chaqir. Popa bo'lsa ke. Voy dadasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Ya nima qilardim? Uyimga keldim. Keldingiz? Nimaga? Ha, o'z uyim bo'lgandan keyin kelaman-da. Yo, kelmasligim kerakmi-da? Kapis qursin. Endi nimaga kasalxonada emassiz demoqchi edim-da. Hozir men ham yo'lga chiqmoqchi edim. Qarasam Hayitqul yo'q ekan. Hayitqulni men chaqirdim. Endi uyda davolansam ham bo'lar ekan. Ha. To'xir qayerda? Ishdami? Ha. Ishda. Ishda. Nozli. Nozli. Labbay. Sumkani olgin. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uyga kiramizmi yo'qmi? Orqaga qaytarib haydamasan? Toba. Nega unaqa deysiz? G'alati gaplar gapirasiz. Ha, uy sizniki bo'lsa. Uy meniki bo'lgani uchun ham uyini qirolichasizsiz. Seni izningsiz hatto pashsha ham ucha olmaydi bu uyda. Yo, gapim noto'g'rimi? Tavba. Endi sizni yo'qligingizni bildirmaydi-manda.
Doğru, lakin bazda borligim niye bildirmeyapsan? Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Mana, borligimni bilmasdan uyga ham kirgizmayapsan. Turaveramizmi? Tovba, gapingiz qursin. Kiring, kiring ichkariga. Kiring. Xush kelibsiz. Endi hech qachon kasal bo'lmang. Nafisa, Tohirga ayt, tez uyga kelsin. Dadang kasalxonadan chiqib keldilar. Uyda bo'lmasa yana mashmasha ko'payadi. Tez Tohirga telefon qilib ayt. Bo'pti xo'p. Nozli, tez choy damla. Xo'p bo'ladi. Aleyküm assalom. Bir ish bilan mashinada ketyapman. O'zim keyin qo'ng'iroq qilaman. Sanobar. Ha, bir odamsan. Ha? Nima gap? Nega ertaroq keling deding? Yo, Tohir yana bir narsa qildimi? Tohir emas. Bu safar qizingiz. Men Dilso'zni bunchalik xudbin qilib tarbiyalaganman deb o'ylamagandim. Sen bunday bir ochiqroq gapirgin. Nima qildi xudbinlik qilib? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Marhamat. Orif, qarab yuboring. Assalomu alaykum. Marhamat. Kelinglar, marhamat. Ha, yaxshi. Qani. Gaplashib olishimiz kerak. Uzr. Meni siz bilan shaxsiy gapim yo'q. To'xta. Agar ovqatlanmoqchi bo'lsangiz, marhamat, bo'sh joylarimiz bor. Yuring. Shoshma. Bahor. Bilaman, mendan jahling chiqyapti. Nafsoniyatingga tekkanimni ham bilaman. Lekin Bahor, bir narsani bilishing kerak. Men Tohir akani juda ham yaxshi ko'raman. Buni menga aloqasi yo'q. Agar ovqatlanmoqchi bo'lmasangiz, yaxshi qoling. Shoshma.
Bilasam. Ba'zida sendan o'ch olgim keladi. Ochig'i o'zimni bilmay qolaman. Xayolimda Tohir ekan sen tortib olayotgandek tuyulasan. Lekin ichimdan bir narsani bilaman. Bu yerda sen aybing yo'q. Shunaqa bo'lsa ham, baribir sendan o'ch olgim keladi. Bahor, agar to'yga kelmasang, kelishing shart emas. Shunchaki tushunishga harakat qil. Bahor, agar ko'nglim o'rtanmasa, bunday demasdim. Meni kechir. Menda xafa bo'lmay, iltimos. Ha, turmushga chiqayotgan ekansan. Senga baxt tilayman. Yaxshi qol. Dilso'z Rajabovna, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Harakatlar bilan charchamayapsizmi? Yaxshi, bo'ladi. Bizga xizmatlar bormi? Yo'q, hammasi joyida. Rahmat. Salomat bo'ling. Tayyorgarliklar yaxshimi? Qo'ldan kelgancha amallayapmiz. Sizga aytgan gapimni, qo'ygan talabimni unuting. Uzr so'rayman. Xo'p, tushundim. Hammasi joyiga tushdi. Sizga tushgandan xursandman. Men boray, yaxshi qoling. Mayli, sog' bo'ling. Bahor? Nima gapligini bilmadim u. Lekin u xatosini tushundi chog'i. U sizga qo'ygan talabini bekor qilganini aytdi. Murod aka? Labbay. Sizni so'rab kelishibdi. Ye, kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar yaxshimisiz, Murodjon? Nozli. Labbay. Choy bering. Xo'p, bo'ladi, hozir. Yarim soatda kirib o'taman. Bo'ldi, kelishdik. Mana, marhamat. Yaxshi keldingiz, dadasi. Rahmat, xudoga shukr. Dadasi, menga nimadir demoqchimisiz? Ha. Shu bir o'z qo'ling bilan non yopmaysanmi? Non? Ha, non. Issiq non yegisi keldimi? Hozir Nozlini chaqiraman. Nozli. Shirin. Men o'zing yopgan non deyapman. Bir paytlar juda mazali non yopardingga. Xuddi o'sha nondan. O'z qo'ling bilan yopgan noningdan yegim kelyapti. O'sha nondan? Voy. Dadasi, ha non qilmaganimga necha yillar bo'lib ketdi? Shuning uchun aytaman. Bir yoshlikni eslab non qildiyapman-da. O'sha nonni ta'mlari og'zimdan ketmagan. Mayli. Lekin pekini yo'q. Menga o'z qo'ling bilan non yopib ber. Agar ko'proq pishirsang, Nafisani, bolalarni chaqirarding.
sen pishirgan non bahonasida hammasini kelishib olardik, hammasini. Nima deding? Xo'p dadasi, xo'p. O'zim pishiraman. Sanobarga ham aytaman. Nozli. Labbay. Labbay. Nonga xamir tayyorlang. Xo'p bo'ladi. Shirin. Sen tushunmading. Hammasini o'zing qilasan. Boshqalarni aralashtirma. Xuddi kelin kuyov paytlarimizdek. O'sha paytlarni eslab. Shunda avvalgi qo'llaringdan non yeyman. Nozli, boravering. Xo'p. Mayli, dadasi. Hammasini o'zim qilaman. Siz nima desangiz shu. Yaxshi o'tir. Zerikmasa, xo'pmi? Xo'p. Alo. Labi oyjon, assalomu alaykum. Nafisa, dadang ishga ketdilar. Tinchlikmi? Bilmadim, zarur ishlari bor shekilli. Tohirga telefon qil, uyga kelsin. Arazini keyin qiladi. Xo'p, oyi, aytaman. Umida. Abbosaki bankga ketdilar. Bilmadim, sal g'alatiroq bo'lib qolganlar. Menga o'zingni qo'ling bilan non yop deyapti. Uff, yopmaganimga necha yil bo'lib ketdi. Esimdan ham chiqib ketgan. Ha yo'q, darrov bilib qoladilar. Sen yopgan nonni tami og'zimda qolgan deyaptilar. Ha, keyin Sarvarga ayt, ko'rinmay tursin. O'zim Abbos akaga yotig'i bilan tushuntirib beray, keyin ko'rinadi. Bo'pti. Xo'p, gaplashamiz. Nozli, menga qarang. Kiring. Tohir aka, mumkinmi? Kim? Kir. Tohir aka. Meni kechiring. O'shanda xudbinligim tutgandi. Biz Bahor bilan kelishib oldik. Dilso'z. Sen yaxshi qizsan.
aqlingam, farosatingam joyida. Senga bo'lgan munosabatimda Bahorning aloqasi yo'q. Buni tushundim. Tohir aka, meni kechiring. O'ylaymanki, bundan keyin bunaqa ish qilmaysan. Bundan keyin aqlli bo'laman. Va'da beraman. Tohir aka, yoningizga agar bo'sh bo'lsangiz, birga kelin ko'yni tanlashga boramizmi deb kirgandim. Ha, yo'q. Bilasan-ku, men bunaqa narsalarga yo'qman. Lekin borishimiz kerak bo'lsa, boramiz. Sen men aytganimni qilding-ku. Men ham aytganingni qilaman. Unda birga boramiz. Iye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelin kuyov shu yerda ekan-ku. Xalaqit bermadimmi? Yo'q. Ha, yo'q. Biz dil so'z bilan bir joyga bormoqchi edik. Juda yaxshi. Lekin borishni boshqa kunga qoldirib turasizlar. Dadang kelayotgan ekan. Oying aytdi. Yo'q-e. Hali dam olmoqchi edilar-ku. Dadang bilasan-ku, ishsiz tura olmaydi. Shu bankini sevadi. Ha, ustiga ustak negadir? Direktorlar kengashini chaqirtirdi. Xabaring yo'qmi? Direktorlar kengashini? Unda masala jiddiy. Tushundim. O'zim borib tanlab kelaman. Siz bo'shasiz, telefon qilasiz, xo'pmi? Shunday qil. Bo'shashim bilan boraman. Xo'p. Yaxshi ishlaylar. Mayli, yaxshi bor. Mayli. Tohir, mana bu hujjatlarni bir ko'rib tekshirib chiqarsan. Ha, keyin sendan yana bir iltimos. Ana u Sarvarni ishga olganimizni hozircha dadangga aytmay turgin. Ona o'zi tushuntiraman deyapti. Bu ish noto'g'ri edi. Men o'shanda ham sizga aytgandim. Onang qo'ymadi. Felini bilasan. Jon jigari, men qanday qilib yo'q deyman. So'rasa aytaman. So'ramasa indamayman. Voy shunisiga ham rahmat. Mayli, yaxshi ishla. Abbos aka, bu ishingizdan pushaymon bo'lmaysiz deb o'ylayman. Agar pushaymon bo'lsam, bu ishni qilmasdim. O'ylaymanki, bu qaroringizni oila a'zolaringiz ham to'g'ri qabul qilishadi. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Yaxshi. Aka, men mashinamni u tarafga qo'ygandim. Mayli aka, meniki bu tomonda. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling.
Hammasini aytdim. Yaxshi. Yaxshi qilibsan. Xohlasangiz, arizam yozaman. Shart emas. Shaxsiy muammolarni ishga aralashtirishga hojat yo'q. Bo'pti, dadam kelyaptilar. Ishinga bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qatib qo'yibdi.